Havo. Hurmatli aziz yurtdoshlar, mana ko'rib turibsizlar, supermarketda milliy taomlar, mana Urganch gullar yo'li, mana svetofor. Milliy taomlar choyxonasi ochilib edi-ku. Mana shu milliy taomlar choyxonasida mana bugun sadaqa berilyapti. Bugun mana sadaqa. Bu sadaqada bu yerda yana yangi подъёмник qurilgan. Yangi подъёмник qurilib, yana bu yerda avtoelektrikida bor, yonboshida vulkanizatsiya bor, yana yonboshida mana milliy taomlar choyxona. Bemalol mashina uzatgancha choyxonada o'tirib choy ichishlaringiz mumkin. Bugun kelsanglar, mana bu yerda osh qilinyotir, Xudo xohlasa. Mana mehmonlar kelib turibdi, mana toza подъёмник qurilgan. Ustoz Satimov Bahram, yana Mahmudov Mahmud, ichkarida elektrik. Mana bemalol kelaverasizlar, hurmatli yurtdoshlar. Toza подъёмник. Bugun kelsangizlar, mana osh bepul, sadaqa. Mana ustar. Mana ustarda yana orag'am ichib o'tiribdi, mana Davletovlar, mana подъёмник ko'rdingizlarmi? Подъёмник. Va mana ichkarida mana apparatlar, mana yap yangi ejektor yuvadigan apparatlar mana. Yangi apparat ejektor yuvadigan. Mana. Xudo xohlasa yangi ochildi. Xudo xohlasa buyog'i sozlanib ketadi. Avtoelektrik ham bor bu yerda. Yangi tex mana. Xudo xohlasa asta-asta rivojlanib ketadi, Xudo xohlasa. Bor, mana xolos. Yana hurmatli aziz yurtdoshlar, yana sadaqa palov ochildi yana, Xudo xohlasa. Yana hozir kelganlarga yana bugun kelsanglar sadaqa bepul yeb ketaverasizlar, yana mashinalar, yana ko'rib turibsizlar. Mana go'shtlarni bo'lib yaptilar, yana go'shtlarni yana. Muzaffar degan yigit xizmatda yana. Mahmudbek главный. Bu filialni ochdi bu yerda, bu filialni bu yerda ustaxonani yana. Yana. Mana zaten u sadaqasındaydım, blogga tutib turibdi, qo'l ichaman mana, qo'lim qaltirab qoldi. O'sha Bahram. O'sha qo'l qaltirab qoldi. Ustalar shu yerda yana emas. Voy, Matob aka. Shu yerda yana tex ochilyapti, tex. Aziz yurtdoshlar, yana sadaqa davom etib turibdi, yana oraqlarida bor, yana palov ajoyib. Havo qalanda do'rmandan Shakirvoy degan yigit yana palov pishirgan, yana davom etib turibdi. Yana Senat degan oraqlar kelib turibdi, yana xizmatda. Ana oshpazlar yana bari xizmatda yana. Yine yigitlar. Bugun kelsangizlar yana oraq, paraq, osh barisi bepul. Kelaverasizlar.